Sen kelgan dedim, san. Naryoqda gaplashaylik, naryoqqa yur. Xotini bozorda beibo so'zlar, singlisi Dubayda jazmalin ko'zlar, kelini shim kiygan qalbingiz muzlar, qizg'anish neligin bilmas beyuzlar, qiyomatga beor qalbi ma'yuslar, ahli ayolini sotgan dayuslar, namoz o'qimaydi hatto mamosi, massivda qo'shmachi katta xolasi, yarim yalang'ochdir kichik bolasi, faqat dunyoga xos dardu nolasi, past qiymatli bozor qalbi ma'yuslar, o'zin jahannamga otgan dayuslar, xotini yomon yursa parvosi yo'qdir, lug'atida fahshu zinosi yo'qdir, iffat deb atalmish ziyosi yo'qdir, ahli mo'minlardek hayosi yo'qdir, sarg'aygan bir mozor qalbi ma'yuslar, do'zax sharpasini totgan dayuslar, nomi er atalgan bilan er emas, haqiqiy erkaklar ani er demas, amirlikka qatlar qizi basma-bas, unga choyxona-yu dollar bo'lsa bas, ko'z yoshi shashqator qalbi ma'yuslar, g'aflat komida dong qotgan dayuslar, yana choyxonada gapni do'ndirar, emish xotinchasi yo'qni yo'ndirar, hatto nalokchini gapga ko'ndirar, gah desa erini qo'lga qo'ndirar, asli yo'q zohiri bor qalbi ma'yuslar, goho erlikdan so'z qotgan dayuslar, qizi to'yda raqsga tushsa buralib, hatto kampirlar ham ketar uyalib, u esa qistirar pulni suykalib, nigohlar hayvoniy qarashlar jolib, ahliga tikilsa begona ko'zlar, boshqa xonimga gap otgan dayuslar, kelini engashib hovli supurar, u esa so'rida nosin tupurar, mol dunyo uyu joy desa gupurar, ibodat mahali uyqun ep ko'rar, hijobdan qilar or qalbi ma'yuslar, g'aflat dunyosiga botgan dayuslar, singil bog'da yursa yigitlar ila, ko'rib ko'rmaganga olar bir yo'la, tugab bitganida dahshat voqea, uyalmay kechqurun so'rar kim deya, izlang arqon va dor qalbi ma'yuslar, ey voh pochchasirab ketgan dayuslar, xotinda Nexia yeldek uchirar, ochiq yelka uzra sochlari hilbirar, militsiya to'xtatsa tushar xonimi, orqa o'rindiqda o'zi o'tirar, ish bitgach qosh qoqib suziblar ko'zlar, boplading xotin deb aytgan dayuslar, iymonsiz ishlar yozib palak, ayollar ko'chada sochi chambarak, pul topish dardida jonlari halak, erkakmisan o'zi yoki hezalak, asli u bekadir sizchi raislar, xotinlar pulini yeb yotgan dayuslar, hali qiyomat bor kelgaydir yelib, bag'ringiz o'yibon qalbingiz tilib, jannat darvozasi oldiga kelib, asli nomingizni olasiz bilib, yig'lagaysiz zor-zor qalbi ma'yuslar, jannatiy o'rnini sotgan dayuslar.